Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Hop, sizlarga mexanizmli ishimizni обзор ini qilib beramiz. Birinchi bo'lib размер i bu tarafi 3,40 ga 2,40 bo'ladi. Komplektida ikkita tumbasi, bitta MDF stoli bor. Xo'p, ichki karkazlari сосна dispida bo'ladi. Сиденья si памперс пружина, materiallari Teddy materialda. Materiallari ham mana shu qimmat material, eng yangi chiqqan materiallardan. Mana shu funksiyalari, mexanizmlari, mana qo'li ochiladi, keyin спинка si ochiladi. Kenggina bo'ladi, bemalol bir kishi yotaveradigan bo'ladi. Hop, buni hammasi ochiladi. Bulari ham ochiladi mana. Burchaklari to'liq ochiladi. Mexanizmlari yengil. Hop, ikkita bonusiga yostiqcha qo'shib beramiz. Narxi 6,5 million so'm, aksiyada. Xuddi shuni mana bu tarafda. Qo'li ochilmaydi buni faqat. Bu ham xuddi shunaqa mexanizmli. Mana buni ham спинка lari ochiladi. Faqat qo'li ochilmaydi buni. Lekin modellari ham турецкий model. Hop, stollari ham juda ham o'ziga mos. Buni ham shunaqa 6,5 million qilib beramiz. Hop, доставка lari buni O'zbekiston bo'ylab bor. Доставка si O'zbekiston bo'ylab kelishilgan narxda, viloyatga qarab narxlari qo'shiladi. Toshkentga 500 ming so'm atrofida chiqyapti. Vodiy bo'ylab 400 ming, 300 ming buyog'ida Namanganlarga. Ko'pchilik telefon qilib shu narxlarni so'raydi, shunga bir aytib o'tyapman. Yana bir telefon qilib so'rasanglar bo'ladi. Viloyatinglarni aytsanglar, shunga qarab ham chiqarib beramiz. И bizda mexanizmsiz уголок lar ham bor. Meduzalar, yana boshqa modellar ham bor. Telefon qilib qanaqa model kerak bo'lsa, o'zinglarga aytsanglar bo'laveradi. Yana YouTube kanalimizda har xil уголок lar bor, kataloglar bor. Skrinshot qilib turib, Telegramdan tashlasanglar, narxlarini kelishamiz. Telefon nomerlarimiz 97 350 10. Shu nomerga Telegramdan yozsanglar, общий katalog ham tashlab beramiz Telegram gruppalarimizni.